Bu narsalar hayotinglarni saqlab qolishi mumkin. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Agar kimdir uyinglarni yonida tursanglar yoki liftda bo'lsanglar, "Shu yerda yashaysizmi?" deb so'rasa, hech qachon "Ha" demanglar. "Mehmonga keldim" yoki "Kimnidir yoniga keldim" denglar, chunki ular sizlarni qayerda yashashingni bilib olishi mumkin. O'zim har doim shunaqa qilaman. Agar подозрительный taksist bo'lsa, nomerini rasmga olib, lokatsiyamni onamga yoki o'zimni tanishlarimga tashlab qo'yishim mumkin. Hech qachon доставка ni uylarni ichigacha chaqirmanglar. Лучше podyezdga chaqirganinglar yaxshi. Pastga tushib o'zinglar olgani. Agar chaqirib qo'ygan bo'lsanglar, uyda o'zinglar yakka bo'lsa, "Ovqat keldi" deb baqirishinglar mumkin. U bilsin, что uyda yolg'iz emasliginglarni. Agar o'zinglar yolg'iz yashasanglar va uyga kelgan bo'lsanglar, uxlashinglardan oldin qanaqadir ovoz yoki kimnidir nafasini eshitsanglar, indamasdan sekin chiqib ketinglar. O'sha kimdir uyinglarga kirib olgan bo'lishi mumkin. U кровать tagida yoki shkaflarni ichida berkinib olgan bo'lishi mumkin. Taksist, kuryerlar haqida aytgan narsalarim hammasi подозрительный tuyulgan odamlarga ishlatiladi, hammasiga emas. Bu videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qo'yish esinglardan chiqmasin. Hammaga xayr. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.